Kirish qismidan. Assalom noqiron yoshlik davridan. Assalom yuragim oltin toridan. Assalom sizga do'stlar nomidan. Bog'da shabadalar g'ir-g'ir eskanda bir nafas dillarga bag'ishlab orom. Shu esgan shabada orqali yana yo'llaymiz sizlarga alangalik salom. Ikki quyosh chiqsa falakka, kul bo'lmasmi yonib tabiat. Shunday ekan bitta yurakka faqat sig'sin bitta muhabbat. Kelajak ishingiz o'ngingdan kelsin. Bugungi shodligingiz nurlarga to'lsin. Istagan narsangiz doimo bo'lsin. Sachoq to'ylaringiz muborak bo'lsin. Visol oqshomida chizganda qalam, sozanda kuylasin sidqi navoni. Keling do'stlar, bo'ling bu oqshom sachoq to'yining aziz mehmoni. Hurmatli azizlar, mana shu to'yimizning asosiy sababkorlari bo'lgan Ovadan yoshlarimizni guldirak qarsoqlar bilan, san'atkor ukalarimizning ajoyib ajoyib aydim sozlari bilan to'y davramizni taklif etamiz. To'y bo'ladi. Keldi poyi piyoda. Hammani yetirgay shunday murodi. Boshlagan to'ylaringiz muborak bo'lsin. Uzoq emas uylaringizning arasi, sizlarga kelin bo'lib qizlarimizning sarasi. Hamisha soz bo'lsin xudolaring arasi. Boshlagan to'ylaringiz yana bir bora qutli muborak bo'lsin. Kelin olana kelin salomlar, kuyov olana kuyov salomlar muborak bo'lsin. Qudachiliklaringiz umrlik bo'lsin. Olanam tinsin, beranam tinsin. Har bir qiz yigitlar shu muroda yetsin. Kelin poshshamiz bora yerda toshdakkina o'rnashib, boshlari oshoq, tillari yumshoq, labida shakar, tilida asal kelinlardan bo'lib, qayin bo'ylarına sevar yorna, vefoligina, tushumligina kelin bo'lsin. Qozoni ham qopog'i bo'lsa yaxshi, kelining ham qayni bo'lsa yaxshi. Qayinli kelin o'zar deydi, qayinsiz kelin to'zar. Kelinimiz boran yerinde chayga tak jo'shmasin, daryo tak jo'shmasin. Yaxshilarning pandini olib, yaxshilarga yondashib, yomonlardan uzoqlashsin. Mana bugun bularning galla to'ylarida o'tiran bo'lsak, 9 oy 9 kundan anbar onalar yor, pirlar madadkor bo'lib, kelin poshshamizga ona bo'lmoq nasib etsin. Kuyov bolamiz ham artist молодец bo'lsin. Otalik kasbini qo'lına olib, kelin poshsha bilan hashamatli uylarda davra davronlar surib, kayfu edib jit yashamak nasib etsin. To'shakda qolani qo'chqor qo'chqor o'g'illar, yonida soatchi sumbul qizlar ham bersin. O'pganda o'g'illari, quchoqlaganda qizlar bo'lib, xudolaring uylarini qo'sha beshiklar olib, hammamizni beshik to'ylarına yetirsin. Xudojonlar yana bir bora to'ylar muborak bo'lsin. Mana shu kelin poshshamizning onajonlarning qolaversa payg'ambarlarimizning kuyov bolamizga bo'lgan nasihatlari. Kuyov xo'ja qurbon bo'lay otingga, asrab yurgan erka qizim sizningki. Mening qizim loyiq sening ko'nglingga, asrab yurgan erka qizim sizningki. Bor davlatim, mol mulkim sizningki. Dushmaning so'ziga siz quloq tutmang, mening bergan nasihatim unutmang. Injitmang, koyishmang, qattiq so'z aytmang. Asrab yurgan erka qizim sizningki. Bor davlatim, mol mulkim sizningki. Yaxshi yaxshi silashinglar ikkingiz, qizil gulni isqashinglar ikkingiz, oq ipakka chirmashinglar ikkingiz. Asrab yurgan erka qizim sizningki. Bor davlatim, mol mulkim sizningki. Haqqa yetgay to'y egasining nolasi, qabul bo'lgay tongda yetan duosi. Murod eting amma bilan xolasi, asrab yurgan erka qizim sizningki. Bor davlatim, mol mulkim sizningki. Xudojonlar tamom etdim so'zimni. Sizga berdim asrab boqqan qizimni. Oldingizda qizartmasin yuzimni. Asrab yurgan erka qizim sizningki. Bor davlatim, mol mulkim sizningki. Oq baxt tilang. Oq baxt tilang shu yoshlarga onasi. Unda sizdan boshqa kimi bor? Yuragida yalnız hayajon, aytilmagan o'tli she'ri bor. Oq baxt tilang. Oq baxt tilang shu yoshlarga onasi. Arzularini avaylan qaytmasin shaxti. Oxir iqboli chorlagan zamon siznikidir erishgan baxti. Kelin domod aytdim sizga satira, bir umrlik bo'lsin mendan xotira. Erta tongda kelin bilbil navosi, shu satiram kelinliging, kuyovliging guvosi. Qani kelin kuyovlarimizga bir guldirak qarsaqlar bo'lsin. Mana shunday guldirak qarsaqlar bilan, yaxshi niyatlar bilan shu uyning bekasi, shu uyning malikasi, qolaversa Turkmanobod shaharimizning primadonnasi, kelin poshshamizning yuzidagi oq pardalari kuyov bolamizdan ochmog'ini xohish etaman. Ichiga kirganda ko'rgan devona bo'lsin. Kelin poshshamizga kelin otlari, kuyovimizga kuyov otlari muborak bo'lsin. Oy galining baxti kelsin, gul asosi jup kelsin. O'pganda o'g'illari, quchoqlaganda qizlari bo'lsin. Xudolaring uylarida to'y ustuna to'ylar bo'lsin. So'joqlari ham gissarskiy dumbali qo'ylar bo'lsin. 100 yoshlarda ham yosh bo'lsinlar, oqtiq cho'liqlarning to'ylarini ham bosh bo'lsinlar. Xonadoni to'yxona, murodxona bo'lib, farzandlaring baxtina taxtina quvon. Nasib bo'lsa bu yil shu kunlara, beshik to'ylari hammamizni gul o'ynab yetirsin. Hurmatli azizlar, san'atkor ukalarimizning ajoyib ajoyib aytim sozlari bilan to'y davramizni davom ettiramiz. O'yin kulgi sizlardan, so'z suhbat san'atkor ukalarimizdan marhamat. To'qsondagi besh yil to'y bo'ladi. To'yda kadar didor bilan to'ymoq kerak. Yine güzel arasını koymak gerek. Yakın yüreğine ordu varlar. Gültüde gülmüş oynaş gerek. Gene gene yine bir gün toy baladı. Toyda bir gün oyun gülgün son baladı. Kaynana ben kaynana oynasın. 92 beş toy baladı. Bahorlarda gul teribsiz, gullaringiz muborak. Umid bilan to'y qilibsiz, to'ylaringiz muborak. Mana shunday yaxshi niyatlar bilan kelin poshshamizning qaynanajonisini to'y davramizga taklif etamiz. Qaynanajonisi bir yaqinroqna kelin qani, shu kelin olsizni yonina qo'yaman. Qani bir oytak yuzlarini ochib, manglaylaridan o'pib, bir bag'ringizga bosing. Mehr muhabbatli kelinlardan bo'lsin, qaynana kelinlar qarsaqlar bo'lsin. Iloyim baxtli kelin, baxtli kuyov bo'lsin. Bu yil shu kunlara nasib bo'lsa, ikki quda tengdirib, ena mehrning o'ngida aytilib, shirvoq to'qsoq nasib etsin. Qodir Allohim tan berdilar, tillolarni olib keling. Jon esa ham jon berdilar, yonida iymon berdilar, alhamdulillah musulmonmiz. Yonida iymon berdilar, alhamdulillah musulmonmiz. Ey qarang, qarang kelina qarang, tilla taqan kelina qarang. Ey qarang, qarang kelina qarang, ey tilla taqan kelina qarang. Buxoro do'ppi boshlarida tilla taqan kelina qarang. Hindiston boshlarida tilla taqan kelina qarang. Azizlar, hashamatli uylar quramiz farzandlarimiz uchun. Dabdabali to'ylar qilamiz farzandlarimiz uchun. Dunyo molimizni sochamiz farzandlarimiz uchun. Bismillah barakat sochadi. Bismillah yo'llarni ochadi. Bismillahdan shayton qochadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahni bilganim uchun, panohingda turganim uchun, inson qilib yaratganing uchun, farzandlarimizga ana shunday ajoyib kunlarga yetirgani uchun har bir ona otaya o'g'il uylantirib kelin salomlarni olmoq, qiz chiqarib kuyov salomlarni olmoq nasib etsin. To'ylar to'ylara ulasin, og'zimiz yog'a bulasin. 2 yosh baxt oltin taxt, taxtning ustida davron surmaga uzoq-uzoq vaqtini ham bersin. O'pganda o'g'illari, quchoqlaganda qizlari bo'lsin iloyim. Avval bilan Xudoni yod etayli assalom. Payg'ambarlar ruhini shod etayli assalom. Odam zoti yaratan, dog'i doshi yaratan, Odam ota Xudoning ruhlariga birinchimdan salom. Bu dünyadan öterler, aramızdan giderler, ya Rabbim deb yatarlar. Şu xonadondan, xudolardan dua tamakkun bo'lib o'tan 7'dan 75 o'tanlarning ruhlarına beravering jipdan salom. Hurmatli azizlar, shunday yaxshi kunlarda o'tanlarimizni yodlab turmoq bizlarning borjimiz. O'lisini silagan xon bo'larmish, tirigini silagan boy bo'larmish. Albatta o'tan kechalari bugun tirsakinalarni qilib, ruhlari boshlarimizda aylanib turandir. Albatta bor bo'lsa yo'llarimizga qarashmasmidi, muborakbod aytib quchoq ochib ko'rishmasmidi. Amin. O'tanlaringizni Xudo rahmat etsin. Og'ir to'proqlari yengil bo'lsin. Jannatlardan joy bersin. Beyishlardan poy bersin. Amin deb ocham qo'llarimizni bo'sh qo'ymayin. Duolarimizni mustajab aylab, mana bugun tirsakkinalarni qalam bo'lib, yoshlarimizni shu oilani qo'llab-quvvatlab tursin. Hammalarimizdan rozi bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Uludan imoratlar qilgan, farzand boqib diydorina to'ymagan, uzum ekib soyasida yotmagan, qo'l uzatib sharbatidan dotmaganlaring ham beva aramizdan gidanlaring ham ruhina beravering jipdan salom. Iloyim joylar jannatdan bo'lsin. 9 oylab 9 yillab ko'taran, suv o'rnina shakar sharbatlar beran, kechalar uxlamay Allohlar aytan, oq bug'doydan Ana endi ko'ramiz. Rahmat canım, şapkachasini kiydirmasak bo'lgan yo'q. 9 oylab 9 yillab ko'taran, suv o'rnina shakar sharbatlar beran, kechalar uxlamay Allohlar aytan, oq bug'doydan non etan, yurak bag'rini qon etan, qiz boqib sulton etan, onajoningizga bering jipdan salom. Onay zorimsiz, izzat ikromimsiz, onay zorimsiz, dunyoda borimsiz. So'z so'zlasa shirin shirin so'zlari, onasına o'xshab turan ko'zlari, onajonga bir chiroyli qarsoqlar bersin. Tilla yüzük mübarek olsun. Tilla takkina gelin bo'lsin. Saçakları, kucakları, sallançakları daima to'lib tursin. Sallanchaqli kelin bo'lsin. Onani hurmat qiling. Ko'nglida g'am bo'lmasin. Doimo birga bo'ling. Ota ham kam bo'lmasin. Mehmon kelsa xo'sh degan, mehmonxona bo'sh degan, qo'zi boqib qo'yatan, toponini to'yatan, dadajoningizga beravering. Salom. Dadajoni boqibdi, yaxshi otlar taqibdi. Dadajonni kelin salomlar muborak bo'lsin. Yağış qarda batqılara batmagan, kecha kunduz xudolara qatnagan, Go'ro'g'lida kelishini bitiran, sori öküzü so'ydiran, iyla xabar qo'ydiran, kelin olsam deb orzu armonlar etib, to'y xabarlarini butunlay bapilla yetirar, qaynotangizga beravering jipdan salom. Qaynota shodlari kelsin, kelin salomlarni olsin. Darvozani keng ochan, dunyo molini sochan, jarvarini tuzdan o'tiran, aydan soatini getiran, Go'ro'g'lidek er ishini bitirib, to'y xabarlarini lebopilna yetiran, qaynotangizga beravering jipdan salom. Stachiyam yo'q, bizda to'ylar. Buyra saçlı oğlumni berdim, qo'yi qizimni berdim, idish tovoqni berdim. Yetsa molim, yetmasa jonim degan, xamir kesib qiyilan, o'g'il tug'ib qinalan, kelin olsam deb orzu armonlar etib ko'krak yurib turan, o'g'il tug'dim deb kelinan, uni oshi ichmog'a erinan, bambardir qaynota jipdan salom. Kesinlere kesinler, canan kelin desinler, kaynana canı kelin degende lebbey aycan desinler. Kesinlere kesinler, canan kelin desinler, kuyov ishdan farig kelende sveji bera kesinler, bir qarsaqlanasın. Leçeklerin merveri, mama biylerin serveri, akromalları o'ragan, oxiratlarni o'ylagan, davlatli mamajonlaringizga beraverin jipdan jipdan salom. Bozorga borib savdo edan, uyina kelib kelinlar bilan qo'g'edan, etagining uchi yo'q, ish etmoqqa kuchi yo'q. Bombardier mamajonlara to'ylar muborak bo'lsin. Choydan ko'rpalar aplagan, aqtiqlarini deb to'plagan, og'zi birliklarini saqlagan mamajonlarına to'ylar muborak bo'lsin. Etiginin koncu yok, önünde oturup dinci yok, joy namazları kolunda, Mekke-i Medine yolunda, boğacanlarınıza verin cepten cepten salam. Altın yüzüklere kaş bulan, şu toylara baş bulan, emeki canlarınıza verin cepten cepten salam. Emeki canlar kesin, gelin salamlarını alsın. Balık suyun sarası, Qurvaqqa ko'ling egasi, yigitlaring to'rasi, doyijonlaringizga bering jipdan jipdan salom. Qani endi yaxshi doyi, uy to'rinda uning joyi, sochoqlarda bordim poyi, kelaversin yaxshi doyi deb, doyijonlarga beravering jipdan jipdan salom. Cho'ldagi sozoqdagi shinapali qozoqdagi shu doyijonlarga bir qarsaklar bo'lsin. Gelmese bo'larmi xola, o'zi bir ochilib turan guli lola, jiyanlarning to'ylarida yugurib yugurib xizmat edib o'ynar xola, qoshi ko'zi suzakli, o'ng barmog'i yuzukli, xolam keladi, guli lolam keladi, xolajonlara beravering jipdan jipdan salom. Xolajonlar kelsin, kelin poshshamizga kelin salomlarni olsin. Jipdan jipdan salom. Joylar shanmasiz bo'lmas, to'ylar ammasiz bo'lmas. Amman oldim, hamman oldim. Ayvonlari anjilli, bo'yinlari tilla zanjirli. Ammajonlaringizga, qaynonalaringizga beravering jipdan jipdan salom. Ammajonlar chaqqonlashib kelinglar. Ko'rani bu to'yni tomoshasini ammajonlarga beravering jipdan salom. qardoshi, uylarida sirdoshi, yangajonlar kelsin, kelin salomlarni olsin. Og'zimdan bir so'z eshitadi. Mana shu yangalarga beravering jipdan salom. Dar qarında dalaşan, keng uylarda o'ynashan, nahar bo'lsa poylashan, dardi g'amlaringizni bo'lishgan, do'g'anjonlaringizga beravering jipdan salom. Do'g'an do'g'ana qaladir, qadrini bilmasa balodir. Do'g'anjonlar kelsin, kelin salomlarni olsin. Chinarday, 200 alma anarday, do'g'anjonlaringizga yana bering jipdan salom. Yeyog'i yog'li kuncha, xushro'ylikda birinchi, qaynapa qaynukalarga beravering jipdan salom. Qaynapa qaynukajonlar kelsin, kelin salomlarni olsin. Altın yüzüklere qaş bolan, shu to'ylara bosh bolan, shtrafnoy rotada duran amakijonlar, beravering jipdan salom. Qani amakijonlar kelsin, kelin salomlarni olsin. Xohishlarga ko'ra taklif tushib o'tiran. Ikkinchi marta amakijonlar. Kostyumlari sababli, yigitlar ichida adabli, ana shu amakijoningizga beravering jipdan salom. Suv bo'yida tuzilan, durnalardek tuzilan, bila-bila ishlashan, qanda asal tishlashan, duganajonlaringizga, qardoshlaringizga beravering jipdan salom. Duganajon, duganajon dedingiz. Ro'mol ro'mol mayizimni yedingiz. Ro'mol ro'mol mayizimni boli bor, duganamni chak yuzida holi bor deb duganajonlarga beravering jipdan salom. Kosa to'la qaymoqday, og'zi burni o'ymoqday, selbi kelin jiyanchangizni ham beravering jipdan salom. Iloyim shunga ham to'ylar qilsin, qani bir qarsaqlar. Ko'ylaklari sababli, xudolar ichida adabli, xudochilik ming yilchilik debdilar, xudolari xudolarına beravering jipdan salom. Perengi ro'mol boshida, usmalari qoshida, doim xizmatida doshida, bila-bila choy ichib, esimdan g'iybat qilgan aramizda ovsinlar bo'lsa, ovsinlarga beravering jipdan salom. to'ylana bilan. Uyine borib xotinni uran, puli pulcha ko'rmagan, arag'i suvcha ko'rmagan, davramizda nemis yaznalar bo'lsa yaznalar ham bering jimdan salom. To'rtinchi davomatcha, viloyatda boyvachcha, yaznam bor, g'aznam bor dedilar. Yaznajonlar kelsin, kelin salomlarni olsin. Yaxşısını aşıran, yamanını yaşıran. Hemmemizi cemlep şurada kameraya zapsida oturan, kamera ülkemize, fotoğrafikalarımıza verin cepten cepten salam. Varan yerine yaz eden, toyxananı saz eden, halkımızın gereği, toylarımızın bezegi, sanatkar ülkelerimizden beri verin cepten cepten salam. Şoya atlas giyenler, yugurib xizmat edenler hem beri verin cepten cepten salam. İki cepten salat eden, varan yerine alat eden, mana bu saçaklarımızı beze, nazı nimetleri tayyorlagan, mana şu kızlarımıza, yigitlarımıza beri verin cepten cepten salam. İlahim xizmatlarınız toydan bo'lsin. Şu toya gelenlere, adı tutulmayan kalanlara hem beri verin cepten cepten salam. Ketkinleri yağlagan, nazı nimetleri tayyorlagan powerimize hem verin cepten salam. Pazarlar daima yaxshi kunlara qaylasin. Hani kelin boshqa qarsaqlar bo'ldi, kuyov bolaga ham bir qarsaqlar bo'lsin, kuyov bolamiz kelsin. Oynaga qarab, sochlari chappa taraf, mana shu krasavitsa yuzimizdan qarab, shu qizni olmasam qo'ymayman degan kuyov to'raga bir qarsaqlaringiz bo'lsin. Odamlardan baxti ham siynab, ham siylab berarmish dedi. Ilohim taqdiringizni ham, baxtingizni ham Allohjon o'zi qo'shan bo'lsin. Qo'shaningiz bilan qo'sha qaring. Sher farzand bo'ling. Doimo ikki xudo ortiqlarini sonini bilmay yashamoq nasib etsin. Bir yostiqlarda qo'sha qaring. O'pganda o'g'illaringiz, quchoqlaganda qizlaringiz bo'lsin. Ey kuyov bola, zar parchadan tilla to'ning kiyib kel. Kissasida kishmish uzum, injir navot olib kel. Agar sevar yoring istasa, tuyang bo'lsa ham so'yib ber, shunda sevimli yor bo'larsan. Kelin poshsha, siz ham kuyov bolani sevsangiz, mol dunyo yig'ib bering. Ikki qat ko'rpachalari yozib, elma anar suvlarini siqib bering. Jup-jupdan o'g'il qizlari tug'ib bering, shunda sevimli yor bo'larsiz. Kuyov bola, sizga ikkita so'ramiz bor. Shu ikkita so'ramizga javob bersangiz, shu Zoluşkani yonida o'tiramiz. Agar so'ramizga javob berib bilmasangiz, kelgan yeringizga qaytarib qo'yaveramiz, rozimisiz jonim? Ol, meni ichini ham ketmayman dedilar. Ilohim, mayli, rahmat jonim, rahmat. Kuyov bola suv ko'rsangiz yuzasizmi? Suv ko'rsangiz yuzasiz. Yo'q. Tushunibman. Bug'doy ekib arpalan odam yo'q. Bug'doydan bug'doy to'lida, arpadan arpa to'lida. Qoshi ko'zingizni suzasizmi? Yo'q. Tushunibli odam deyani. Qoshi ko'zingizni suzmang. Yo'llaringizdan adashmang. Albatta bu charjurdir. Yo'lga chiqsangiz sochlar suv chiqqan, qoshlar chizilan, mini yubkalar kiygan, shu Zoluşkadan to'qishlar qizlar ko'rsangiz shundan kechib ketasizmi jonim? Yo'q, yo'q. O'z bog'ida bitgan gulni xo'rlama. O'zga bog'da bitgan guldan na foyda? Odam bo'lsangiz tilla qizimizni ranjitmang. Ko'chadagi mini yubkalardan nima foyda, shundan foyda. Uy to'ridan o'rin beran, dasturxondan nonlar beran, quchoqginasidan joylar beran. Kuyov to'ramizga beravering jipdan salom, qarsaqlar bilan qo'shamiz bularni. Canım evimize alıp varansan öpediler. Xudoyim baxtingiz bo'lsin, baxtli kelin, baxtli kuyov bo'lsin, serfarzand bo'lsin. San'atkor ukalarimizning sho'x-sho'x aydinlar bilan kelin kuyovlarimizni to'y davramizga taklif etamiz. Babanın kaçışını göreyim. Almasından yesem, alcasından yesem, almasından yesem, alcasından yesem, almasından yesem, alcasından yesem. Yeah. Ahey, ahey. Shirin bog'lardan seni olib ketgani keldi. Qirolicha ko'chaga chiqdi, qiroli qiroli keldi. Sen gibi shirin bog'lardan seni olib ketgani keldi. Ketganidek to'g'risini ayt, joningga jon berishdan endi ishonmasin o'ynagan qarab seni. Xumlarida qaynar kulagim sen tomonga tipranaman. Qo'shqinlarni o'ynamachonim seni esimga ko'rmagan. Qirolicha ko'chaga chiqdi, qirolning qiroli keldi. Senga bir shirin bolalar seni olib ketgani keldi. Qirolicha ko'chaga chiqdi, qirolning qiroli keldi. Senga bir shirin bolalar seni olib ketgani keldi. Bugunga kim seni Kimlar tushirsin ochardi. Seni kusha qilmadim uchun Zo'rlarsini o'ynab tapardim. Ishqoqisi bir aylanardi Opparmayib yo'lshaningni Yaxshilar solishtirardi Qirolicha Esto se jodió, la vecina no sé qué me dio, el vecino no sé qué me dio, a la gente no sé qué le dio, pero todo el mundo está loco, todo el mundo está loco, todo el mundo está loco, y yo solo sé cantar. It's my life. It's my life. Tony T, Dr. Alvin, Quick, 2010. It's my life. Take it or leave it, set me free. First time driver, but do it all. I love my own life, you got your own life. Live your own life, set me free. Mind your business and live my business. You know everything, but I know it all. Very little knowledge is dangerous. Stop bugging me, stop bugging me, stop lying me, stop fooling me, stop finding me, stop fooling me. It's my life. It's my life. Just leave me alone. It's my life. It's my life. Just leave me alone. It's my life. My life is free. It's my life. Let's go. Give me it. He never was done. Give me some of that sauce. Give me some of that sauce. A veces me pongo triste y hoy no sé qué hacer. Sabes que te quiero, baby, pero esto no puede ser. Mil veces me han. Hey DJ! Yoshlar, bugünkü вечерimiz, toyumuzun o gündeki çaklık вечерimizi yapıp da anladın mı? Yaşlara yaxşı arzular edildi. Kalan kemi olsa, nasip olsa 21'inde yaşların baxt toylarında yaşlara yaxşı arzular edemiz. Amin. Şirin Novat, Masjid Azad, Payg'ambar Xudoga salovat. Akani, tikani, yegani, getireni. Şu burada hizmet edenlere Allah rahmet etsin. Baxş eyledik Adam ata Safiyallahu aleyhisselamlar bolmuş hazretleri Baba Dayxan onun haklarına Allah'ım şirinliklere molçuluklar. Allah'ım yaşlar baxtlı olsunlar, taxtlı olsunlar, kök çağalı olsunlar. Nasip eylese bu yıl şu günler yaşlarımızın çağalarının toyunda hammalarımıza katlaşmaklık nasip etsin. Kichkina toyumuzu yapıp deb ıg'lanaman. Kalan hamma yaxshi niyatlari nasip bo'lsa 21'ında yaşlarımızın baxt toyunda dilimiz. Toyumuz yapık. Amin.